Assalomu alaykum yaqinlarim, mana Real Madrid muxlislariga Real Madridni kepkalasi bormi, futbolkasi bormi, do'koniga keldim. Mana xudo xohlasa men do'konni bir boshdan aylantirib ko'rsatamiz. Mana do'konga ham kirib keldim mana. Mana bu yerda Real Madridni polni mana kepkalari, sumkalari, suvenirlari. Mana bu yerda breloklari ham bor ekan, mana har xil breloklari. Mana bu yerda mana futbolistlarimizdan o'sha Barsa, Madrid suvenirlari bor ekan. Polni bu suvenirlar sotilar ekan do'konda. Good morning. Har xil mana suvenirlari bor ekan. Futbol shinavandalariga, futbol muxlislariga bu videoni tashlab qo'yasizlar, xudo xohlasa kuzatishda davom etinglar. Zo'r-zo'r kontentli videolar qilishga harakat qilamiz. Поддержка O'zbekiston.